Har safar O'zbekistonda milliy mahsulot chiqqanda sizlar ham o'zingizda g'urur hissini his qilasizlarmi? 10 talik, 14 talik, 18 talik, 26 talik. Mahsulotimizlar bilan tanishishni tashqi qadog'idan boshlaymiz. Ko'rishingiz mumkinki, ichki va tashqi ko'rinishdagi shitlarimiz mavjud va bu yerda 14 modulli shitligini ko'rsatib belgilab qo'yilgan bu yerda. Bundan tashqari 10 modulli, 18 modulli va 26 modulli shitlarimiz mavjud. Chap pastki burchagida esa bu shitlarimizni ichki yoki tashqiligini belgilab qo'yilgan. E'tiborimizni jalb qiladigan jihatlardan yana biri, mana bu yerda ko'rishingiz mumkin, ekologik toza degan belgi qo'yilgan. Shitimizda ishlatilgan barcha xom ashyo ISO 9001 va RoHS sertifikatlarga ega. Ya'ni, mabodo mahsulot yonadigan bo'lsa, o'zidan hech qanday zararli gazlar chiqarmaydi va mahsulot qayta ishlash uchun mo'ljallangan. Hattoki unda foydalanilgan bo'yoqlar ham. Bundan tashqari, qadog'imizning orqa qismida esa bu yerda andaza berilgan. Ushbu andaza orqali siz shitingizni, tashqi shitlarni qo'ymoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, aniq qatga qotirishni moslab olish imkoniyatingiz bor. Ana endi esa shitimizni ochib olamiz. Mana qutisidan chiqarib oldik. Bu yerda biz nimani ko'rishimiz mumkin? Minimalistik dizaynda qilingan ushbu dizayn ko'rinishimizni har qanday dizayn bilan tushishi mumkin. Agar remontingiz sizda klassik bo'ladimi, boshqachasi bo'ladimi yoki hozirdagi modern usullari bo'ladimi, qo'yishingiz mumkin bu narsani. Va buni yana bir plyus jihatlarini aytib ketamiz. Ko'rishimiz mumkin, bu eshigimiz hozir bu tarafdan ochilyapti va eshigimiz to'liq ochilishi mumkin 180 gradusga. Bundan tashqari buni zo'r jihati bor. Agar sizga bunaqasi ochilish kerak bo'lsa, qo'yishimiz mumkin. Agar sizga teskarisi kerak bo'ladigan bo'lsa, eshigimizni olib oson harakat bilan teskarisini qilishimiz mumkin. Endi esa shitimizning ichki qismi bilan tanishib chiqamiz. Shitimizning ichki qismiga o'tadigan bo'lsak, shitimizning komplektida o'zini generikasi va shinasi bo'ladi. E'tibor berishingiz mumkin, shitimiz boshqa shitlarga nisbatan ancha keng va chuqur qilib berilgan. Bu qanday plyuslarni beradi? Siz montaj jarayonida bemalol qancha kabel bo'lsa, shu yoqqa joylashishingiz mumkin va uni qanday montaj qilayotganingizni ko'rishingiz mumkin. Ko'p shitlarda bo'ladi shunday holat. Aynan avtomatlarga tepasidan qo'yayotganingizda kabellarimizni ko'rmaysiz. Siz tiqdingizmi kabelni, tiqmadingizmi va o'sha joylarimizda yomon kontaktlar yoki avtomatning orqa tarafiga tushib qolish hollari juda ko'p bo'ladi. Bu yerda siz uni nazorat qilish imkoniyatlaringiz bor. Bu shitimizda kengligi hisobidan sizga keng imkoniyat beradi. Shitlarning asosiy vazifalaridan biri bu yong'inga chidamlilikdir. Ushbu shitimizning yong'inga chidamlilik darajasi esa 650 gradusni tashkil etadi. Bu degani, cho'g'lanib turgan kabelingiz korpusga tegib qoladigan bo'lsa, u yonib ketmaydi. Navbatdagi milliy mahsulotimiz haqida fikringizni izohlarda yozib qoldiring.